musunuz, değil misiniz? Kerin Korake. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ala habibina Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ve mevvala. Allah ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Hoca otalar, hoca onalar, barçaylarga mübarek diyarlar, fazla barakatını Allah Ta'ala iki dünyada ata kısın. Bu İslam şeriatı da maktalgen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin yolları da sadık durup iman keltirgenden keyin o kişinin başlarına gelgen musibetlerde taşap gitmesten kayakka borsalar arkalardan irgeşip muhacirler degen namını ogen insan sahabelerini bir amellerinden bittesi hesaplanadı. Hicret. Ve biz kegen hadirgi diyar Habeşistan'ı hicret kegen sahabeler keyinçelik akaba bayatıdan keyin Peygamber aleyhissalatu vesselam'a buldu biz yordan biremiz deyip buddaki ansar bugün sahabeler bayat kılışkenlerden keyin sahabeler şu cöyge hicret kılışken. Hicret o iki türlü boladı. Mecburi hicret var, ihtiyari hicret var. Mecburi hicret insan dinini, canını, himayesi uçun hatar bulturgen caydan amanlikke koçu bitedi. Mecburi. Koçmese canıge hatar var, dinige hatar var, itikadige hatar var. Buna kapayette mecburi şekilde koçuşke mecbur bulingen. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın hem hicretleri başlanışı mecburi hicret hesaplanadı. Mecburi hicret daim bu miydi? O zaruret yüzeye çıkan paytada bo'ladi. Siyasi jarayonlar istiqror bo'lib tursa, davlatlar, hukumatlar yaxshi adolatlik bo'lib tursa, majburiy hijratga hech kim muhtoj bo'lmaydi. Musulmonlar o'zlarini dinlariga amal qilib, mamlakatlarida, yurtlarida o'zlariga munosib bo'lgan ishlarni amalga oshirishadi. Lekin ixtiyoriy hijrat hech qachon to'xtamaydi. Va ixtiyoriy hijratni Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem maktagan hicretler sarasiga qo'yiladi. O'sha ixtiyoriy hicretni o'zini ham ulamolar ikkiga bo'ladi. Birinchisi, mana biz hozir hiç kim bizni majburlagani yo'q, e'tiqodimizga daxil qilgani yo'q, bizni mamlakatdan quvib chiqargani yo'q. Imkoniyatimiz bor, kimning farzandi ota-onasiga vafo qilib, kimdir moli dunyosini halol yo'ldan topib, bir borib ziyorat qilib kelay Madinai Munawvarani. Bir borib Makka-i Mukarramada Ka'ba-i Muazzamani ko'rib kelay, umra ziyoratini qilib kelay deb ixtiyor bilan qadam qilib tashab chiqdik. Bu ixtiyoriy hijrat bu. Ixtiyoriy badaniy, moliy hijratni eng katta manfaatlaridan bittasi dunyoning foniy ekanligini esingizga soqtiradi. Bu insonni dunyoga yopishib qolishligidan qutqaradi. Bir joyda yashayversangiz, ko'chmasangiz, o'sha joyni obod qilgingiz kelaveradi. Qurgingiz kelaveradi. O'zi qancha yashaymiz? Rosa chiransak 80, 90, 100 ga boryapti odamlar. U 80 dan keyin rosa zerikarli hayot o'zi. Vodiyda qora anaqalar olimlar bo'lardi. 90 dan oshgandan keyin jumaga chiqib kelsalar uydagilarga aytar ekan. Jumaga chiqdik, jumada hech kim yo'q der ekan. O'zi tengi yo'q da hech kim yo'q. Qolganlarni endi u gaplasha olmaydi hech kim bilan. Zerikarli bo'lib ketadi 90 dan keyin. O'sha bir joyda turavergan odam zerikadi. Hozir hijrat qildingiz. Kimlarni ko'ryapsiz? Nechi xil rang odamlar bilan ko'rishyapsiz? Va dunyoni vaqtincha ekanligini his qilyapsiz. Turgan joyingizga yopishib qolmasligini tushunyapsiz. Buni mana shunaqangi ma'naviy, tasavvufiy manfaatlari bor. Ruhiy manfaatlari bor. Shuning uchun ixtiyoriy hijratni qilib turish kerak. Hech yo bu mahalladan narigi mahallaga ko'chib turish kerak. Hech yo bu qishloqdan narigi qishloqni ziyorat qilib turish kerak. Bu shahardan narigi shaharga borib turish kerak. Shunda dunyoga bo'lgan muhabbatdan qutulasiz.
Zaten dünya muhabbetke arzimaydı. Dünyanın muhabbeti insanlı kalbiga kirib qolsa hamma xatoning boshlanishi o'sha yerdan boshlanadi. Dünyada bo'layotgan yolg'onlar, xiyonatlar, bir qancha jinoyatlarning eng boshini ko'ring, nima desa dünyaga bo'lgan muhabbat. Do'stini sotyapti, nimaga? Dünyaga muhabbat uchun. Eriga xiyonat qilyapti, nimaga? Dünyaga muhabbati uchun. Onasiga, otasiga azor beryapti, nimaga? Dünyaga muhabbat uchun. Dünya muhabbeti onu hakiki insani faziletten mahrum kıladı. Oşan için bu hicretini ihtiyari şekilde duruşlukta köp ruhi terbiyesi var. Barçaylarga bu mübarek olsun. Bu ihtiyari hicretini cismani şekildeki manfaatleri. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın yana tarifleri de hicretini manevi manasını etkiler. El muhaciru men hacere ila men nehallahu anhu degenler. Muhacir kim? Hakiki muhacir kim? Allah kaytargan narsalarını terk kigen odan muhacir şuyem. Yalan gepirişke örgenip kogen, terk kılse muhacir. Papiros çekişke örgenip kogen, taşlese muhacir. Bir yaman adatke örgenip kogen, şundan uzak bulse muhacir. El hicretu tehdimu mekanı kabilehu. İnsan yomon ahloqlardan hicret kılsa uşa ahloqlar undan afu kılınadı. Uzudan oldingi günahlar keçirilir. Uzudan oldingi günahlarını keçirilişliğine sebep boladigan manevi manada hicret. Turgan joyimiz judayam mübarek joylar. Judayam mübarek joy. Mübarekliği bizi imanımızga alakadar. Bizni e'tiqodimizga alakadar. Bizni Alloh subhanahu va taoloning nazdida qadrimiz, qiymatimizni belgilaydigan iymondan boshqa sifatimiz yo'q. Qul ma ya'ba'u bikum robbi laula du'a'ukum. Ayting Muhammad alayhi salom, agar duoinglar bo'lmasa, Robbim sizlarni e'tiborga olmaydi. Duanın tafsirini İbn Abbas radıyallahu anhuma iman degenler. Kim dua kıladı? İmanı var adam dua kıladı. İman işanç. İnsanlı yeryüzüdeki kadrını, vaznını bildiredi. Allah bu imanilerini mübarek kısın. Allah nazdede bundan kore küçülü, bundan kore kadırlı narsamız yok. Kogan hemen narsayızı koruyun kaladı. Hemen narsayız kaladı. Lekin imonga aloqador bo'lib qolsa hammasini olib ketasiz. Pul topdingizmi? Shu pulingizni imonga aloqador saqlab qo'ying, olib ketasiz. Obro sharaf topdingizmi? Shu obro sharafni imonga aloqador xizmat qildiring, olib ketasiz. Amal qilyapsizmi? Imonga aloqador bo'lsin. Illallazina amanu va amilus solihat. Iymon keltirgan va amali solihlar bilan inson qadr topadi. İmanlı kudreti şunaka. Kadımda allamalardan birileri bugün. İmam Baqillani rahimahullah. Eş'ari mezhebinin muassislerinden. İmam Eş'ari'nin şagirdlerinden. O kişinin tasnifatlarını devam ettirgen. Ahl-ı sünne vel cema'nin müdafiyelerinden. Ahl-ı sünne vel cema'ya karşı bugün. Başka din vekilleri, başka mezheb. Yani havariciler bulsun, haşaviler bulsun, türlü taifeler ki o kişi ciddi surette raddiye bergen. Şu kişini bir patrik bilen, patrik, başka din vekili, nasrani bilen bugün bahsleri var. Nasrani Baqillaniye aytadi. Sizlerini kitabilerde ayinin ikkige yorilganligi doğrusu da ayet var. Nimaga onu fakat Mekkelikler ko'rgan? Ay yorulgan bo'lsa, doğru mu? Ay yorulgan bo'lsa, bütün dünya ko'rış kerak diyor. Nimaga fakat Makkalikler ko'zga ko'ringan xolos, deyapti. Shubha tashayapti. Baqillani rahimahulloh aytganlarki, İsa alayhi salatu vasallamga, u patrik İsa'nı o'ziga xudo deb biladi. İsa alayhi salatu vasallamga dasturxon tushganmi? Ha, tushgan. Katta mucizelerden, nasranilerden bunu talep edin. O dasturhan çüşkenliğini kim görüyor?
O'zini atrofidagi odamlar ko'rgan bo'ldi. 12 dona odam ko'rgan narsani biz Qur'onda nozil bo'lganligi uchun 2 milliard musulmon hozir iymon keltirganmiz. İsa'ya 12 dona odam ko'rgan dasturxon nozil bo'lgan, biz ham iymon keltirganmiz. O'sha kitobimizda oyni yorilganini Alloh aytibdi. Agar oy yorilganiga ishonmaymiz desak, unda dasturxonga ham ishonmasligimiz kerak. Patrik lol qoldi. Mantiq juda ham baland bu mantiq. Yana hujum qildi. Aytdiki, sizlarni payg'ambaringizlarni suyukli ayoli haqida gap so'z chiqqana dedi. Ifk hodisasiga ishora qildi. Oysha onamiz haqlarida Madina Munavvarada munofiqlar jamoasi juda yomon gaplarni tarqatishgan. Juda ham yomon gapni Oysha onamizni buzuqlikda ayblashgan. Munofiqlarni Alloh subhanahu va taolo 54 kun qo'yib bergan. Nima g'uluv qilsa, nima tuhmat qilsa, nima g'alayon qilsa qo'yib bergan. 54 kun vahiy nozil bo'lmagan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Oysha onamizning pokiza ekanliklarini biladilar, lekin isbotlashlikka dalil yo'q. Gap so'z Madinada qaynab yotibdi. Har kuni shu gap. Hali unga borib maslahat so'rayaptilar, hali bunga borib maslahat so'rayaptilar, bitmayapti. Oysha onamiz haqlaridagi gapni qanday qilib to'xtatsam bo'larkin deydilar, to'xtamayapti. Masjidga odamlarni yig'ib, masjidning ichida odamlarga bu gapni gapirsalar, Avs bilan Hazraj urushib ketyapti, janjal bo'lib ketyapti masjid ichida. Hey, to'xtanglar deyaptilar, masala bitmayapti. Tasavvur qiling, oilalari to'g'risida butun olamga rahmat bo'lib kelgan payg'ambarimizni tashvishga soldi munofiqlar. Bu hodisadan keyin Qur'oni Karimda 10 ta oyat nozil bo'ldi. Oysha onamizni nima deb? Pok odam deb. Subhanaka hada buhtanun azim. Bu buhton gapida bu. Baqillarni aytdilarki, Oysha onamiz turmushga chiqqanlar. To'g'ri. Turmushga chiqqanlar pokiza ayol bo'lganlar, lekin farzand ko'rmaganlar. Maryam onamiz turmushga chiqmaganlar, lekin farzand ko'rganlar. Senga savol dedilar Patrikka. Turmushga chiqmagan, farzand ko'rgan ayolni buzuqlikda ayblaydiganlar. Maryam onamizni buzuqlikda ayblaydigan jamoalar bor. Ham bor. Bizda Oysha onamiz turmushga chiqqanlar, farzand ko'rmaganlar, uni buzuqlikda ayblashlikka asos yo'q. Shundoq bo'lsa ham, turmushga chiqib turib, chiqmasdan turib farzand ko'rgan Maryamni biz pok deymiz. Maryam onamizni pok deymiz biz. Oysha onamizni pokligi shundan chiqarib olasan dedi. Patrik tili tugildi. Buni nima aytayapman? Bu İslam e'tiqod bizni iymonimiz bilan qadrli. Biz keltirgan iymonimiz bilan bunga erishamiz. Hozirgi kelgan safarimiz dam olish safari emas. Xohlaganingiz xohlagan joyga, dunyoni xohlagan joyda turnani ko'zidan urib, jigaridan shashlik qilib yeyishga qurbingiz yetadi. Lekin siz muhabbat bilan Madina Munavvaraga kelyapsiz. Bu muhabbat sizga muborak bo'lsin. Mana shu qadam, mana shu taqvo bardavom bo'lsin. Bu safardan shunaqa ko'p g'animatlarni olib ketaylik. Inshaalloh Madinaning hurmati to'g'risida muhaddislarimiz juda ham ko'p hadislarni keltirishgan. Madinaning hurmati bor. O'zi bilyapsiz, juda sokin shahar. Sokinlik shu odamni ko'ksini kengaytiradigan, qalbingizni ochadigan shahar bu. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, biror dona payg'ambar yo'qki, o'zining ummatini dajjoldan ogohlantirmagan bo'lsa. Odam alayhissalomdan to Muhammad alayhissalomgacha hamma payg'ambar, "Ho, ummat, dajjol chiqadi, ehtiyot bo'linglar" degan. Hammasi. Payg'ambar alayhissalom o'zlari aytganlar. Men borligimda chiqsa, dajjolni o'zim hal qilaman. Lekin men yo'qligimda chiqsa, bu ummatning boshida eng katta fitna shu bo'ladi deganlar. Dajjol fitnasi.
Ana şu Daccal dünyanın hemen yokunu rasva kıladı. İlla Medine'ye kiral beydi. Bana şu diyor ya. Şuna kıcayip oldu. Allah subhanahu wa ta'ala şu caylarge kademlerimizi nasip kıldı. Kup yıllar yere tekrar tekrar gelişlik nasip kılsın. Peygamber aleyhissalatu vesselamlı mescidlerde okuligen namaz başka cayda okuligenden 1000 derece balant duradı. Allah Teala bu derecelerini kub kabul kılıp alışımızı uzun nasip kılsın. Sizler bilen her daim bu indi sefer haleti doğru kemeyi kalıyetmiz, doğru kegende sohbet kılıyetmiz. Razı olasılar, birbirimizi hakkımızda dua kılaylık. Ata anası varlar, yaşlar, ganimet bilin, ata anayızı dua kılın, dualarını alın, onların hizmetini kıp kılın. Ata anası ötüp gitgeller, haklarda dua kılın, dua icabat buladigen. Duanı Allah subhanahu wa ta'ala sizge ilham kılıyabdi mi? Hatırcan duanı kılavurin. Allah icabat kıladı. İcabatta üçte turu var. Ya tez de veredi, ya kiyirrak veredi, ya ki uşa sebepten kıyamette derece azizi kütaradı. Duadan dahillik kımaslık gerek. Ben bir cahide bir tafsirliyem kurdum da. Dua kılsa Fir'aun niyem duasını Allah icabat kılavuradı. Fir'aun niyem icabat veredi. Fakat onge fayda menfaati indi imanıge yaraşa bulan. Fir'aun öler peytide dua kıldı mı? Dua kıldı. Buldu ben iman keltirdim Musa'nın Allah'a iman keltirdim dedi. Menge necat ver dedi. Dua kıldı. Allah Ta'ala bugün seni bedeninge necat veremiz dedi. İcabat kıldı karay. Bugün seni bedeninge necat veremiz dedi. Lekin bedenge necat insange faydası yok. Bu beden, beden. Dünyada kaledigen at. Üstüdeki çavandaz muhum. İman kilitirgen çavandazı asrayın. Şimdi siz bilen biz Allah'a iman kilitirgenimiz. Fir'avunmaz mıyız bu? Dua kılın. Köp dua kılın. Müşkülatlarıyız, beymarçılıklarınız, İslam ümmetinin, bütün dünya insanının başında durgen müşkülatlarını hal kılış için dua kılın. Yurt için, memleket için dua kılın. Sizni duoingizga muhtoj balki. Sizni duoingizga qarab turgandir balki. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni bu muborak diyorlardagi vaqtlarni qadriga yetishimizni nasib qilsin. Imkon qadar Masjid Nabaviyda namoz o'qishga harakat qilaylik bu yerda. Yeta olmay qolsak uzrimiz bor, musofirmiz. Qasr namozlarimizni o'qib davom etamiz. Bazılar hazır umre ziyareti, bana biz hazır Risale Turizm bilen geldik, başka biraderlerimizden var. Her kıl şirketler ab gelişi yaptı. Köpçülük taneyem kılı yaptı. Belki hakkı vardır da, lakin halkımızı doğru düşünüş gerek. Bazılar mesela ihramı bilmeseken, bazılar avrat meselesini düşünmeseken, bazılar u, bazılar bu deyip halkımız hakkında bazı geplerini gepirişi yaptı. Doğru kemçiliklerimiz var. Lekin o'rganib atrofimizda mana ulamolarimiz bor, 50 boshlarimiz bor, so'rab surishtirishimiz kerak. Mana hozir bitta xonada yotinyapti erkaklar. Erkaklar kindik bilan tizza orasi avrat hisoblanadi. Kalta kiyim bilan yurish to'g'ri emas, erkak kishining oldida ham. Bitta masala bu. Sizlar bilarsizlar-da, lekin ba'zi joylarda shikoyat bo'lganligi uchun yoshlar ba'zilarga ayta olmayapti, xijolat. Men aytib qo'yibman umumiy ma'noda. Sizlar bilasizlar, bilmaganlarga sekin buni tushuntirish kerak. Tushuntirish kerak. Madina Munavvaraning hurmati ovoz ko'tarilmaydi bu joyda. Azor berilmaydi bir-birimizga. Qiyinchiliklarda sabr qilinadi. Inshaalloh bu diyorlarning fazlidan, barakotidan nasib odam bo'laylik. Qora aka bir qiz gapirib bering. Savollar yo'qmi? Baqiy qabristoniga olib chiqasizmi ertalab? Birga chiqamiz inshaalloh. Ertaga soat Abdulaziz nomlamiz qanday? Ertaga soat 7 da menimcha, ha? Madinaga chiqamiz, lekin Baqiyga emas. Ha, ertaga 7 dan tarixiy ziyoratlarimiz boshlanar ekan. Billalashib Alloh nasib qilsa 7'de yığılamız, ha? Babdat'ta ki. Yığılıp ki, benimki ertteki Uhud tağını ziyaret kılamız. Baki hem var recelerde. Ondan taşkarı ziyaret kılış gereği bugün joylardan biri
masjidi qibla tayin bor, qibla o'zgargan, ikkita qiblasi bor masjid bor. Masjidi Qubo bor. Payg'ambar alayhi salatu vasallam Qubo haqida ham ko'p fazilatli gaplarni gapirganlar. Ularni o'sha o'rnida inshaalloh ustozlarimizdan eshitamiz, tarixiy jarayonlarni davom ettiramiz, xudo xohlasa. Ustozam, farzdan keyin bu yerda qanday janazaga o'xshagan namoz o'qiladi? Janaza. Har farzda. Janazaga o'xshagan o'shunaqa janaza o'zi. Qo'shilamizmi? Qo'shilamiz. Bu ham o'xsa bo'ladi. Biz endi biz farzdan keyin tezda turib sunnat o'qib olamiz-ku. Bu yerdagi urf odatga ko'ra farzdan keyin ozgina kutib turish kerak ekan. Men o'zim ham adashib ketdim. Bugun sunnatni boshlab yubordim, janozani e'lon qilib yubordi. Janozani ko'pincha janoza bo'lar ekan-da, endi bu yerda kelib ketadigan odam ko'p. Shunga har namozdan keyin janoza bo'lsa, kutib janozaga ergashamiz. Va ayollar ham turgan joylarida janozaga iqtido qilsalar bo'ladi. Bo'ladi. Tushunarlimi? Bo'tdi shunaqa vaqt kiradi-da, vaqt. Namoz vaqti shunaqa. Joy o'zgarganda anaqa o'zgaradi. Ha, ha. Ha, mumkin. Azondan keyin. Azondan keyin mumkin. Janozani birinchi, ikkinchi takbir yetmasa, keyin qo'shib ketsa ham. Ha, janoza o'zi 4 takbirli namoz hisoblanadi. Bizning mazhabda duo deyiladi, bizning mazhabda. Lekin 4 takbir aytish shart. Ba'zi odam takbirga yeta olmay qoldi deydik. Bitta takbirga yoki ikkita takbirga yoki uchta takbirga yeta olmay qoldi. Iqtido qilgandan keyin imom salom bergandan keyin qolgan takbirlarni aytib qo'yadi. Bittaga yetgan bo'lsa, orqasidan uchta takbir aytadi. Ikkitaga yetgan bo'lsa, ikkita takbir aytib turib, keyin salom beradi. Tushunarlimi? Xuddi rakatlarga o'xshaydi. Namozda rakatga yeta olmasangiz, o'qib qo'yganga o'xshagan. Janozada takbirni aytib qo'yiladi. Masalan, o'sha aytiladigan so'zlari bor, albatta aytish kerak deyishadi, juda ko'p sport bo'ladi shu masalada. Birovlar aytadi, men deydi imom yurt qoldim deydi. Ko'pchilik bilmaydi. Juda ko'p joylarda shu bahslashib boshqa gaplar bo'ladi. Aytmasang, sanga o'sha tog'day savob tegmaydi degan gaplarni gapirgan. Shunda bir foydali kirsangiz yaxshi bo'lardi. Xo'p, janoza namozida duolar bor. Masalan, janozaga birinchi takbirdan keyin salo o'qiladi. Ikkinchi takbirdan keyin salovat o'qiladi. Uchinchi takbirdan keyin duo o'qiladi. Ha? Allohumma ighfirli hayyina va mayyitina va shohidina va g'oibina va sog'irina va kabirina va zakarina va unsana. Allohumma ahyaytahu minna fa ahyihi alal islam va man tawaffaytahu minna fatawaffahu alal iymon. Davomida yana qo'shimchasi bor. Allohumma in kana muhsinan fataqabbal ihsanahu kabi. Bu endi hozir aytilganda bizga boshqa til bo'lganligi uchun odam anaqaga tushib qoladi. Lekin o'tirib 1 soat, 1 soat vaqtingizni chekkaga surib, qo'lingizga tasbihni olib shunday o'qisangiz yodlaysiz. Yodlab qo'yasiz. Lekin ular namozi ichidagi sunnat amallar. Mabodo o'qiy olmay qolsangiz, yuqorida aytganimdek, yeta olmay qolgan odam oradagi duolarni o'qimasdan takbirni aytib qo'ysa namoz bo'layotadimi? Bo'layotadi. Bo'laveradi. Lekin o'qsa albatta savobi bo'ladi, chunki sunnatda shunaqa kelgan. Endi o'zi asli bu birodarimiz aytgandan ko'ra boshqa choroq ixtilof bor. Qanaqa desa, boshqa mazhablar Fotihani ham o'qiydi. Chunki janozani ular namoz deydi. Bizning mazhab o'zining dalillari bor, duo deymiz, shuning uchun Fotiha o'qilmaydi janozada bizda. O'qiydigan odam imomga o'tsa, biz orqasidan Fotihani o'qimaymiz. Duolarni o'qib, iqtido qilib turaveramiz. Chunki bu yerdagi ixtiloflar ilmiy ixtiloflar. Ikkalasini ham o'ziga xos dalillari bor. Janjalga, to'polonga, bahslashlikka, musulmonlar o'rtasidagi ixtilofli, bir-biriga nafratlanishiga sabab bo'ladigan narsa emas bu. Har mazhabni o'zini dalili bor, o'sha daliliga ko'ra ergashib amal qilaveradi. Faqat seniki noto'g'ri, seniki xato deb omi xalq bu masalalarni ko'tarmasligi kerak. Chunki omma xalqqa buni mutaxassisligi berilmagan. Bilmagan ishga aralashmaslik kerak, imomga ergashish kerak. Yodlab qo'ysangiz, sekin-sekin bo'ladi o'zi. Hali yuqorida bekorga aytmayapman. Siz haqingizda, biz haqimizda umrani bilmasdan turib boryapti, undan-mundan gap gapirishyapti. Keladi-da, nima qilsin?
Ama kaçan bilsem boraman demeydi ki, doğru mu? Bana bitti gapi işte organ vali yapız. Bana bugün organdım. Ben Medine Munavvara'da daim ilim okuturuş gereydi. Okuligen namaz 10,000 rakat keting, 10,000 rakat manasını dip yürürken ben. Hata yöken. 1,000 rakat eken. Hamamız ilimge muhtacımız. Ha şuna kadar böyle dedi, doğru mu? Sen bilmesek insan okuma. Avalam ettim. Bazı ayollar hakkında soru bir işken de ben gibi. Ha falancı Romalı uğramasakken, namazı kısa namazı namaz böyle dedi mi? Dedi bittesi yuhu deydi. Değil mi ki? Romalı uğramayken de namazı namazmaz. Vay. Onun namazını kabul kıladigen zat kim? Allah. Sen kimsen? Sen o zihni şeyini kıl. Bravo amele kabul kabul mesleği senge kalmayan. İslam ümmetinin içi de yoldan adaşken taifelerinin %100'ü başkalarını taftiş kılıp adaşken. Özünümez. İslam ümmeti de hak yolda yürgen cemaatler her daim özünü taftiş kılıp. La uqsimu biyevmil kıyame ve la uqsimu bin nefsil levvame. O'zini nafsini malomat qilgan odamni Alloh taolo maqtagan qasam ichgan. Birinchi adashgan toifa kim edi? Xavorijlar edi. Xavorijlar. Ularning birinchi da'vosi nima edi? Ali adashgan. Muoviya adashgan. Amr ibn As adashgan. Bular hammasi adashgan, biz to'g'rimiz degan edi. Ketdi hammasi. Hazrat Aliga qilich ko'tardi shular. Birovni taftish qiling. Ulamolarga masalan boshqalar haqida gapirganda tarbiya ma'nosida ijozat beriladi. Chunki Rasulullohning sunnatlari. Abdulloh yaxshi odam, faqat kechqurun namoz o'qisa derdilar. U odam haqida gapirishga ulamolarda imkon bor. Hozir butun dunyoda bo'lyapti, xossatan bizning diyorlarda ham ulamolarni obro'sizlantirish kampaniyasi ketyapti. Nimaga? Chunki ulamosi bor ummat adashmaydi. Xoin. Ularning qo'lida qo'g'irchoq bo'lmaydi. Ularning qo'lida isyon qilib davlatni parokanda qilmaydi ulamoga ergashgan xalq. Shuning uchun ulamolarni obro'sizlantirishyapti. Ulamoni obro'sizlantirsa, xalqni davlatlarga, jamiyatlarga parokandalik uchun ishlatishadi. Hozir mana hozir shu hukmda bo'lyapti. Jadidchilik bahonasida, neo jadidlar bahonasida. Shuning uchun otaxonlar haddim yo'qdir balki, men buni o'zim bilgan, ko'rib turgan siyosiy ma'noda bo'lsin, ilmiy ma'noda bo'lsin, ogohlantirishni aytib qo'yibman. Ulamolarga ergashaylik. Ulamoni obro'sizlantirishga harakat qilgan jamoa mana shu Madinada bo'lgan. Abdulloh ibn Ubay ibn Salul degan odamni kompaniyasi bo'lgan. 300 dan oshiq odam bo'lgan bular. Ertalabdan kechgacha vazifasi ulamolarni ayblash bo'lgan. Rasulullohni sallallohu alayhi va sallam ayblash bo'lgan. Sahobalarni, qorilarni ayblash bo'lgan. Oysha onamizga tuhmat toshini shular otgan. Oysha onamiz islom ummatining ustozasi. Dinning 4dan 1ini Oysha onamiz rivoyat qilgan. 4dan 1ini. Shu zotni ayblashgan. Shunda zotdi-ya. Oysha onamizni tarixini o'rganingdi. Balog'atga yetmasdan turib nabaviy xonadonga kelib tushgan ayol. Hali ko'zida gunoh emas, xayolida gunoh bo'lmasdan turib Rasulullohning qo'liga kelib tushgan. Payg'ambarning tarbiyasini olgan ayol niya zinoda ayblashgan munofiqlar. Bu munofiqlar tugamagan, ko'z ochib oling. U munofiqlarning nabira, abira, chabiralar yuribdi hozir. Ularni ishini davom ettiryapti. Siz bilan biz o'shalarni safini bilib qo'yishimiz kerak. Kim ular? Ular kim? Kim edi? Ulamolarga tosh otganlar kim edi? Qul abillahi va ayatihi va rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'di imanikum. Alloh niya? Allohning oyatlari niya? Allohning rasulini masxara qilasizlarmi? Allohni masxara qilishdan keyin Allohni oyatlarini masxara qilishlarini sanaganda mufassirlar tafsirda aytadi. Allohning oyatlari ulamolar.
Ulamolarni masxara qilasizlarmi? Boshqa ish yo'q qolmadimi? Ulamolar to'g'risida juda ham ehtiyot bo'lish kerak. Juda ham. Ha, ulamo farishta emas lekin. Biz ahli sunna val jamoa ulamoni kim deb bilamiz? İlim o'qigan, ilm mutaxassisi deb bilamiz. Undan ilmni olamiz, uni amalini Allohga topshiramiz. Ba'zi toifalar bor. Ulamo gunoh qilmaslik kerak deydi. U adashgan toifa u. Biz nima deymiz? Yaxshimi, yomonmi? Yaxshiligi o'ziga, yomonligi o'ziga. Bizga o'qib bergan namozi bo'ldi. Iqtido qilamiz, shu olimmi bo'ldi, shunga iqtido qilamiz deyiladi. Xo'p, hozir badal umra degan narsa, mana hozir so'rayapsiz, Makkada ham bo'ladi-da. Dalilda yo'q. Chunki umra o'zi sunnat. Sunnat narsa ixtiyoriy bo'ladi. Hali aytdik-ku, ixtiyoriy hijrat bu. Ixtiyoriy narsani kimnidir nomidan majburiy qilib bo'lmaydi. Va payg'ambar alayhi salatu vasallamdan, sahobalardan hech birorta dalil yo'q bir safarda ikki marta umra qilingani. Mabodo bir kishi umra qilgisi kelib qoldi, qilaversin, lekin undan ko'ra tavof ma'qul. Bir safarda umra ko'p qilgan yaxshimi, tavof ko'p qilgan yaxshimi desa, ulamolar tavofni ko'p qilish kerak deydi. Tavofni niyat qilasiz, unga ihrom shart emas, tavof qilib qo'yaverasiz. Bizning mazhabda tavofga tahorat vojib emas. Boshqa jumhur uni vojib deydi. Tahorat sinib qolsa ham tavofning muammosi yo'q. Tavof qilaveramiz. Umra badal degan narsa yo'q. Ikki marta umra kerak emas. Bitta umra qiling. Sunnatni ado qildingiz. Keyingisida Ka'bai Muazzamada ko'proq namoz o'qing. 100 ming rakatli darajat bor. Ka'bai Muazzamada ko'proq tavof qiling. Tavof ham namozga o'xshaydi. Niyat qilasiz, 7 marta tavof qilasiz, bo'ldi. İmkon bo'lsa, maqomi Ibrohimda 2 rakat namoz o'qiysiz, tavofdan keyin bo'ldi. Savobini bag'ishlayvering kimga bo'lsa. Shu ma'qul bo'ladi. Bo'ldimi? Ayollar so'rashyapti. Hop. Hozir. Nimalarda bizda ommalashmaganmi? Ixtido qilib o'qishlik ommalashmagan. Shuni biz bilmayapmiz, boshqacha o'qishyapti. Juda ko'p savol shunga kelib ayollar. Ha, ayollardan savol bor ekan. Bizda ayollar masjidlarda jamoatlarga ko'p qatnashmaganligi uchun iqtido masalasida biroz chalkash bo'lyapti ekan. Ba'zilar o'ylaydi, mana shunga o'xshagan noto'g'ri ma'lumot chiqib ketib qoladi ba'zida. Masalan, Madinaga bordik, sunnat o'qilmas ekan, Makkaga bordik, sunnat o'qilmas ekan deb o'ylaydi odamlar. Aslida o'qiladi. Faqat bu yerda hamma bir xil qilib, bir-birini kutib o'tirib o'qimaydi. Azon aytdimi, xohlagan o'qib oladi, xohlagan keyin o'qishi mumkin. Ba'zilar o'qimasligi mumkin, men musofirman deyishi mumkin. Odamlarga qarab emas, ya'ni shariatga qarab yuraveramiz. Ayollarimiz ham asosiy belgini imomni namozidan qilib olishsin. Peshin namozida imom jamoatga namoz o'qiyaptimi, demak u 4 rakat peshinni o'qiyapti. Undan oldin 4 rakat sunnat bor, shuni mujjalini oling, azondan keyin o'zi kutadi. 4 rakat sunnat o'qib kutib turing. Imomga iqtido qiling. Iqtido qilgan paytingizda subhanakallohummani o'qiysiz, bo'ldi, undan keyin aytmaysiz. Bizning mazhabda shunaqa. Jim turasiz, takbirlarni aytasiz, namoz tugagandan keyin turib, haliga aytganimizdek janoza bo'lsa kuting, bo'lmasa 2 rakat sunnatingizni o'qing. Bo'ldi. Shu bilan to'g'ri bo'laveradi. Sallallohu alayhi vasallam. Kiramiz ekan, uni ham rejasini aytamiz, xudo xohlasa. Kiramiz. Ertaga ayollar, bir jamoat ayollarimiz kirishadi. Indinga risola turizm bo'yicha kelgan, Toshkentdan to'g'ri reysdan kelganlar indinga Alloh nasib qilsa. Ertaga hammi? Nimasi? Ravzaga ayollar. Ana 8-chi sinfdan kelganda ertaga Ravzaga bitta namoz o'qiganda. Domlalar bilan kelganda indinga ekan. Xo'p, ertaga ziyorat hammaga o'tdi. Ha.
Bo'ldi. Ravzaga 8-chi kuni kelganlar, ertaga ayollar bomdoddan keyin tayyor turinglar, borib ravzani ravzaga kirib namoz o'qib chiqib ketiladi. Ravza haqida ham ayting, nima u deyish mumkin ba'zilar. Ravza payg'ambar alayhi salatu vasallamning minbarlari bilan mihroblari orasida shunaqa joy bor. Payg'ambar alayhi salam o'zlari shu joy jannat bog'chalaridan bir joy deganlar. O'sha yerda 2 rakat namoz o'qishlikning fazli bor. Boshqa joylardan ko'ra barakoti bor. Afzal joy hisoblanadi. Shu joyda yana bitta narsani aytib ketay, ilmiy ma'lumot bo'lib qolsin. Joyi hammasi bir xil bo'lmaydi. Ba'zi joylar bor, Alloh u joylarni fazilatli qilib qo'ygan. Ba'zi joylar ba'zi joydan ustun turadi. Ba'zi joylardan qochish kerak. Masalan, Lut alayhi salatu vasallamning qavmi halok bo'lgan joy bor. Agar safar qilib qolsangiz, o'tdan tezda chiqib keting. Istig'for aytib, chunki Allohning balosi yoqqan joy. Ba'zi joylar bor, 2 rakat namoz o'qing o'tda, jannatda turgandek bo'lasiz. Yer yuzida eng afzal joy qayer, kim biladi? Payg'ambar alayhi salamning qabrlari. Rasululloh yotgan joydan afzal yer yo'q. Ummat ittifoq qilgan. Nimaga? Eng afzal zot yotib turdi. Yer yuzining eng zo'r joyi payg'ambar alayhi salatu vasallam yotgan joy. O'shunaqangi fazilatlardan foydalanib qolish kerak. Ertaga 8-chi kun kelganlar indinga 9-chi kun kelgan ayollarimiz ravzaga borishadi. Erkaklar? Ertaga indinga. Indinga. Erta indin o'sha chisla bo'yicha erkaklarimiz ravzaga borar ekanmiz. Peshindan keyin. 8-chi chisla deganlar. Ertaga. Xuddi shunday. 9-chi kuni siz bilan kelganlar indinga. Bo'ldi. Xo'p. Ana savol beryaptilar hozir. Hozir bir daqiqa. Ayollarimizga 50 boshlik qiladigan yo'llarni ko'rsatadigan ayolimiz bormi deyshetdi. Umra qilganlar bo'lsa kerak, faqat 50 boshlarimiz bilan aloqada bo'lib turishsin, savol javob qil ma'lumot. Agar ayollarga xos masala bo'lsa, ayollarga xos masala bo'lsa, hozir qolinglar. Bo'ldi. Men o'zim qolib o'zim. Yaxshi, ayollarimizga xos savollar, shunga o'xshagan narsalar bo'lsa, tayyor yozib yoki anaqa qilib turinglar, suhbatda oxirida ulamolarimiz javob berar ekan. Tibbiy masala bo'yicha? Ha, 50 boshlarimiz bilan yana aloqaga chiqsin. Bor, Makkada xos risolat turizmi o'zini hamshiralari ishlab turibdi. Bu joyda ham topishadi, bor, qilishadi xudo xolasa. Alloh salomat qilsin. Tugadimi savollarimiz? Yaxshi dam olinglar. Yaxshi vaqtlik uxlansa. Ertaga. Ana. Ertaga 8-9. Ertagalik anladingmi? Erkaklar. Ertaga peshindan keyin hamma erkaklarga ravzaga borar ekanmiz. Ziyoratdan keyin. Labbay. Albatta. Hadis sharifda ayolga erkak deb farqlamaganlar. O'sha joyda 2 rakat namoz o'qishlik fazilat hammaga bir xil. Xo'p. O'zi sizda bahs ko'paganda bizda yo'q-ku bahsi. Biz uni yechganmiz masalasini. Bir aniq qilib ayting, o'zini. Bu haqida katta suhbat qilganmiz. O'zini o'zi o'ldirgan odamga janoza o'qiladimi? Shu gapni ko'pchilik ko'tarib yuradi. Mavzuga aloqador bo'lmasa ham, endi ilmiy suhbat bo'lib qolsin deb so'rayaptilar. Bizning mazhab ulamolari, boshqa ulamolar ham, Imom Ahmaddan ham
alohida ta'kidlangan qaul bor. O'zini o'zi o'ldirgan odamga siyosiy ma'noda, siyosiy ma'noda esdan chiqarmanglar, janoza o'qiladi. Faqat e'tiborli odamlar o'qimasin deyiladi. E'tiborli muftiy o'qimasin, masjidning imomi o'qimasin da noib o'tqizsin. O'qisin, janoza o'qiladi. Nimaga desa, bir qancha ehtimol bor. Chunki o'zini o'ldirgan u ahmoq ketdi. Uni orqasida qolgan odamlar bor. Uni oilasi bor. Ular xalqning ichida odamlar bilan birga yurdi, ularning aybi yo'q. To'g'rimi? Bu birinchisi, ikkinchisi, bir odam o'zini osib qo'yibdi. Keldi odam buni o'zini o'zi o'ldirdi deyishdi-da, bordi endi janoza o'qilmadi deylik farazan. Kun varildi. Oila tushkunlikka tushgan, o'zi xonadonida fojia bo'lib turibdi. İmamga oku desa okumadı. Nima bo'ladi? İki aydan keyin içki işler kıdırıp taptı ki o uzun öldürmeken ekan o. Onu asıp geçişken ekan. Nima bo'ladi endi? Hamma bala imamı başıda bo'ladi endi. Şunun için tinçkini oku böyle uğradı. Bu yam yakşı narsa. Ölüm en yakşı narsa. Ölüm aslida güzel. Parda ortidan xabar. Güzel bo'lmasa edi, o'larmidi payg'ambar? Bu ham o'ldi mana. Xullas shu, bu masalalarda tortishish bahs keragi yo'q. Unga o'xshagan narsalarda shunaqangi shar'iy asoslari bor. Chunki yana bitta ehtimol bor. Shunaqa o'zini osib qo'yishi yoki o'ldirgan odamlarni o'sha vaziyatda aqli xushi joyida bo'lmaydi. Va aqli xushi joyida bo'lmagan odam mukallaf hisoblanmaydi. Ya'ni javob bermaydi. Shuning uchun aytiladiki, Alloh taolo taqsiratini afv qilsin. Aybini, xatosini Allohga topshiramiz, biz haqqiga duo qilamiz, o'qiymiz. Undan ham zo'r yana bitta dalil bor. Nima deydi ulamolar? Alloh asrasin, bir odam boshqa odamni o'ldirib qo'ydi, qotil. Osha qotil o'zi ham o'ldi. Qotilga janoza o'qiymizmi yo'qmi? O'qiymiz. Hamma aytadi, o'qiydi. Qotillik gunoh. Endi birovni o'ldirganga janoza o'qilyapti-yu. O'zganga ertaga kunda o'qiladi, deyiladi. Masala so'ragan uchun aytdik, xolos, mavzuga aloqasi yo'q edi-yu. Mayli. Xo'p, rahmat sizlarga. Inshaalloh yana suhbatlarimizni davom ettiramiz. Mavzu tugab qolmasin. Alloh taolo barchalarga bu ziyoratlarni muborak qilsin, barchalarimizni shu tavfiqiy safarda birga qildi. Haqqimizda, haqlarimizda duoda bo'lishimiz Alloh nasib qilsin. Assalomu alaykum.